Mana shunday materialdan qanday qilib demir profil paydo bo'lishini hozir siz bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Unda boshladik. Birinchi navbatda shtripslar maxsus g'altaklarga joylashtiriladi. Bu yerda ularning notekis joylari tekislanadi va shakl berish jarayoni boshlanadi. Har bir dastgohda alohida hajmdagi profillar ishlab chiqariladi hamda buni to'liq robotlashgan qurilmalar amalga oshiradi. Davom etamiz. Profil dastgohdan tayyor shaklda hamda demir yozuvi bilan chiqariladi. Bu uning bizning zavoddan ishlab chiqarilganining asosiy belgisi hisoblanadi. Keyingi bosqichda profillar standart bo'yicha 3 metr o'lchamda kesiladi va ularni to'plam qilib, mahkamlab, robotlar yordamida bitta palet ko'rinishida taxlanadi. E'tibor beradigan bir jihati bor. Agar profillar terishda qandaydir nosozlik sezilsa, robot o'z ishini to'xtatadi va maxsus mutaxassislar kelib bu muammoni o'z o'rnida hal qilishadi. Bizning omborxonada doimo tayyor mahsulotlar mavjud bo'lib, buyurtma bersangiz o'z vaqtida yetkazib beramiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.